Cahan boyunca Portugal tilida 232 milyon kişi gaplashirken, Portugaliya davlati Yevropaning eng g'arbida joylashgan bo'lib, uning aholisi bugungi kunga kelib 11 million kishini tashkil qiladi. Portugaliya aslida dunyoga o'zining eng mashhur portvini bilan ham mashhurdir. Shu kabi Portugaliya haqidagi ma'lumotlarini turfa olam hozirgi videorolikda sizning e'tiboringizga taqdim qiladi. Marhamat, tomosha qiling. 1373 yılda Angliya va Portugaliya o'rtasida urush qilmaslik haqidagi tinchlik shartnomasi imzolanadi. Mazkur shartnoma tarixda eng qadimiy tinchlik shartnomasi va hozirgi kungacha amal qilinib kelayotgan shartnoma sifatida tan olinadi. Portugaliya davlati Yevropa mamlakatlari ichida kullikdan voz kechgan va kullikka qarshi chiqqan birinchi davlat sanaladi. Portugaliya hukumati kullikka yevropaliklar ichida birinchi bo'lib, ya'ni 1761 yilda chek qo'ygan ekan. Ayollarga yoqishning 11 ta usuli va qadimgi dunyoning sirli inshootlari haqidagi ma'lumotlarni siz albatta Antiqa olam kanalidan olishingiz mumkin. Kanalga obuna bo'ling, kanal bizning do'stimiz. Kanal manzili yuqorida. Portugaliyaning poytaxti Lissabonda joylashgan Vasco da Gama ko'prigi Yevropadagi eng uzun ko'prik hisoblanadi. Uning uzunligi 17185 metrni tashkil qilarkan. Endi yanada qizig'i, Yevropadagi eng qadimiy va birinchi kitob do'koni Portugaliyada Lissabonda ochilgan bo'lib, ushbu kitob do'koni 1733 yilda ochilgan ekan. Corrida musobaqasi Ispaniyadan tashqari Portugaliyada ham ko'p bora o'tkazilar ekan. Biroq Portugaliyadagi Corrida bahsida ho'kizni bilmasdan o'ldirib qo'yish ham jinoyat sanalib, ho'kizni o'ldirgan kishi qamalishi mumkin ekan. Portugaliya chegarasi Yevropada 1139 yildan buyon o'zgarmagan chegara sanaladi. Mazkur mamlakatda milliy sport turi futbol va milliy valyuta yevro deya qayd etilgan. Portugaliyaliklar 16 asr oxirigacha o'zining oltin davrida yashagan ekan. Endi fakt. 16 asr oxirigacha va 17 asr boshlarigacha portugaliyaliklar dengizchilar Afrikaga, Hindistonga, Braziliyaga va Madagaskarga yo'l ochishgan. Shuningdek, mustamlakachilik siyosatini ham aynan mazkur hududlarda amalga oshirishgan. Portugaliya so'zi tarixiy bitiklarda ilk marta 868 yilda uchraydi. Portugaliyadagi eng katta va fojiaviy zilzila 1755 yilda qayd etilgan bo'lib, o'shanda poytaxt Lissabon shahri butunlay vayron bo'lgan ekan. 18 asr so'ngida esa shaharni portugaliyaliklar qaytadan barpo etishgan. Portugaliya plyaji Yevropadagi eng toza plyaj sanaladi. Bu yerdagi plyajlarda chekish qat'iyan taqiqlanadi va Portugaliya hukumati o'z plyajlarini toza bo'lishi uchun har yili yangicha loyiha ishlab chiqargan. Portugaliyaning yana bir yirik shahri bu Porto bo'lib, ushbu shahar ilgari Portugaliyaning poytaxti bo'lgan. Bu shaharda mamlakat aholisining 3dan 2 qismi istiqomat qilarkan. Turfa olamda qoling, like bosishni unutmang. Yangi va aniq ma'lumotlar oldinda.